Talonchilik. O'zganing mulkini kuch ishlatib tortib olish. Hammasini olib keldingmi? 2 ta avtomat bilan 3 ta niqob. Barakalla oqil. Qisqasi, Nurik, bankda ular taxminan 11 da bo'lishadi. 10:30 da ular ketishlari kerak. Demak, siz ungacha o'sha yerda bo'lishingiz kerak. Nurik, hammasini to'g'ri bajaring. Hech ikkilanma. Ularda qurol yo'qligiga ishonching komilmi? Albatta. 100% ukam. Men nima qilay? Sen esa yigitlar kelguncha ko'rsatilgan joyda kutasan. Tushunarlimi? Telefonlarni qoldirdingizmi? Ha. Qisqasi, yigitlar, yana ishga kirishamiz va hammasini bitiramiz. Tushunarlimi? Nurik, aloqada bo'l. Sen bilan o'zim bog'lanaman. Sen esa oqil, ko'proq yegulik sotib ol va ko'rsatilgan joyga bor. Hammasi shumi? Unda ketdik. Xo'sh, tugatdingmi? Ha, Hammasi to'g'rimi? ha, Tezroq bo'la qol. xo'p.
faqat o'ldirmang, iltimos. Prodyuser Azamat Ismailov. Rejissyorlar Maqsad Jumayev, Azamat Ismailov. Postanovkachi operator Zair Isakov. Ularda travmat bo'lgan. Ijrochi prodyuser Namaz Kerbender o'g'lu. Ssenariy muallifi Maqsad Jumayev. G'oya mualliflari Ulan Aytbayev, Tilek Aydraliyev. Postanovkachi rassomlar Azim Kasimov, Almas Temirxon o'g'lu. Kompozitor Azamat Takirbashov. Grim bo'yicha rassom Cholpon Saidova. Kinomexanik Timur Saribayev. Tovush rejissyori Asel Razakova. Filmda suratga tushganlar: Chingiz Atay Omurbekov, Jaxshilik Jaki Adil Bolabek o'g'lu, Nurlan Jildizbek Kasiyinov, Marat Uchkunbek Absalamov, Tilek Adilek Talabek o'g'lu, Azamat Omurzakov, Altan Bek Bostanbayev, Akil Nursultan Kenishov. Talonchilik. Uylardagi kameralarni tekshirdik. Mashinaning raqami bor. Yigitlar hozir uni ma'lumotlar bazasidan qidirishyapti. Hammasini o'zing boshqar. Marat u yerga ketdi. Ular nima deyishyapti? Hech narsa, ko'z ochib yumishga ham ulgurishmayapti. Bugun ular pul bilan borishini kim bilganini aniqla. Ehtimol haydovchini o'zi aralashgandir. Ularni bo'limga olib bor. Tergovchi ularni so'roq qilsin. Bajariladi. Mashina topildi. To'liq yonib ketgan. Egasi allaqachon so'roq qilingan. Soat 5 da ishdan qaytgan, taxminan 6 larda ular uni o'g'irlab ketishgan. Egasi o'g'irlik haqida bizdan bilib qolib, hozir hayrat o'tiribdi. Har qanday dalillarni izlang. Meni xabardor. Yaxshi. Qalaysan? Yaxshi. Xo'sh. Nimadir ma'lum bo'ldimi? Yo'q. Nima qilishim kerak? Valyutachi do'stlaringdan so'ra, balki biror nima chiqib qolar. Men ham bu haqda o'yladim. Yaxshi, biror narsa bo'lsa aloqadaman. Bo'pti, aloqadamiz. Xayrli kun. Salom. Qanday o'ynadingiz? O'ynamadik. Aslida qurollar suratga olish uchun kerak edi. Hatto otishmadi. Xo'sh, o'qtovlar to'la. Hammasi joyida. Qanday film o'zi? Jangari. Xo'sh, mana pasportingiz. Hammasi uchun rahmat. Kep turing. Ko'rishguncha. Omon bo'ling. Aka, bizga haqiqiy qurollar kerak. Yoki har safar o'yinchoq qurol bilan boramizmi? Qachondir bizni tinchitishadi. Bilaman. O'zim ham bu haqda o'ylayman. Yagona chora qurol do'koni. O'zi ular bizda bormi? Men yaqinda bittasini ko'rdim. Kuzatib kelish kerak. Pullarchi? Qanday bo'lishamiz? Nima? Mashina sotib olmoqchi edim. O'ylab gapir. Nima, o'yin o'ynayapmizmi? Aqldan ozganmisan? Hey, mayli. Yana bir marta eshitsam. Nima hammamizni sharmanda qilmoqchimisan? Shunchaki so'radim. Bilib qo'ymoqchi edim. Yigitlar, diqqat bilan tinglang. Qamalib ketish ham hech gap emas. Agar tinch yashashni istasangiz, boshingiz bilan o'ylashingiz kerak. Tushunarlimi? Sengachi. Ha,
Yigitlar, jiddiyroq bo'laylik. Bu hazil emas. Tez orada chet elga surib yuboramiz. U yerda xohlaganingizni qiling. Biror narsa bormi? Ha, aniq ko'ringan. Qani? Orqaga qaytar. Xo'sh, to'xtat. Yaqinlashtir. Ularning quroli o'yinchoqqa o'xshaydi. Tasavvur qil, shaharning o'rtasida miltiq bilan yuribdi. Haqiqatan ham. Toza laqillatishibdi-ku. Aza. O'yinchoqlarni izlab ko'ring, balkim ular tir uchun sotilar. Topsang darhol xabar ber. Yaxshi. Demak, tez orada ular travmatga o'tishadi. Agar ularning quroli bo'lmasa. Bo'ldi, yigitlar, ishga kirishamiz. Altuxa, Kimlarni ko'ryapman? yaxshimisan? Yomon emas. Kira qol. Ish bo'yichami? Yangilikni eshitdingmi? Yo'q. Tinchitishdi hamkasblaringni. O, la'nat. Qachon? Bugun ertalab. Ular tirikmi? Ha, tirik. Qancha? $300,000. Obbo-onangni emgurlari. Shuning uchun sizlarga doim aytaman. Och ko'zlik boyni bo'ktiradi. Qo'riqchi yollang, atiga $200. Axir biz Xudodan umid qilamiz. Aytishga oson $200. Bu unchalik kichkina pul emas. 200 qisding. Shuni deb 300,000 ni yo'qotding. Bu baxtsiz hodisa. Bo'p turadi. Baribir xavfsizlik bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Biror narsani bilsang qo'ng'iroq qilarsan. Albatta. Seni ham puling ko'p. O'zingga qara. Agar biror narsa bo'lsa, meni chaqir, seni tekinga kuzatib qo'yaman. Seni tekinlaringni bilaman. Hech bo'lmaganda bitta tushlik talab qilasan-ku. Va vatan himoyachisini bir marta to'ydirsang, biron yering kamayib qolmaydi. Shunchaki hazillashdim-ku. Ha, bilaman. Biz sen bilan 100 yildan beri do'stmiz-ku. Bu qanaqa pullar? Men shunchaki mashina sotib olmoqchi edim. Shunga Yasha bor. Qanaqa mashina olasan? 200-chi. Wow. Barakalla ukam, barakalla. Oldindan tabriklamayman. Yaxshi, men ketdim. Mayli, sog' bo'l. Agar biror narsa bilsang, darhol menga chiq. Albatta. Nurik, qayerdasan? O'qil bilan shaharni aylanib chiqyapmiz. Hammasi tinchmi? Bizda hammasi tinch. O'zingda-chi? Menda ham. Barakalla. Yaxshi ishladingiz. Birinchi marta emas-ku. Qisqasi Nurik, favqulodda vaziyat. Manzil yozib ol. Lev Tolstoydagi markaziy avtoturargohni bilasanmi? Ha. B12, 3-qavat. Avtoturargoh 3-qavat. Taxminan soat 6 yoki 7 da. Kulrang Lexus keladi. Uni $30,000 ga yaqin puli bor. Ularni tinch va shovqinsiz olib qo'yib, u yerdan jo'nang. Ma'lumot aniqmi? Nurik, menda doim hammasi aniq bo'lgan. Aytganimni qil. Orqaga burar. Siz qachon dam olasiz?
Sen mendan yaxshisi qachon uxlashimni so'ra. Buning uchun siz hatto maosh ham olmaysiz. Nega bu ishga kirgansiz o'zi? Yoshsiz, ko'p imkoniyatlaringiz bor, siz esa kecha kunduz ishlaysiz. Salomatligingizni o'ylaysizmi? Yetarli. Biz buni muhokama qilganmiz. Men 5 yil shunga o'qidim. Nima 5 yil yo'qotganingiz uchun ishlayapsizmi? 5 yil davomida shunchaki o'qimadim. Menda qizil diplom bor. Men kursdagi yagona katta leytenantman. Boks bo'yicha sport ustasiman va bularning barchasi bexudami? Bolaligimdan oper bo'lishni orzu qilardim. G'alatsiz. Biz Yevropaga, Amerikaga uchishimiz mumkin edi. Men u yerda nima qilardim, ha? Taksi, furami, qurilishmi? Go'yo bu yerda millionlarni aylantirayotgandeksiz. Qara, biz yana bahslashyapmiz. Nimani xohlaysan, ha? Men haq emasmanmi? Nima, yotoqxonangizda yashaymizmi? Gap bunda emas-ku. Sevgilim bilan vayrona ham jannatdir dersiz. Bo'pti. Sen ishga bora qol. Men ham ketdim. Nonushta uchun rahmat. Ehtiyot bo'ling. Meni kechiring. Hammasi yaxshi bo'ladi. Seni sevaman. Mashinani o'chirmasdan kutgan. Kechirasiz. Labbay. So'kani qo'yib yubor. Kerak emas. Nega uni otding? Nazarga kelishmagandik. Bu tasodifan sodir bo'ldi, gazi bor. Yerga haydang. Harakat. Salom, Salom. ishlaringiz qalay? Yaxshi. O'zingchi? Yaxshi. Bugun hech qayerga ketmaysiz degan umiddaman. Yo'q. Bugun erta kelishga va'da bergan. Ajoyib, kechki ovqat tayyor. Yaxshi. Nima, bolalar uxlashyaptimi? Allaqachon. Borib Yaxshi. qolay. Ovqatga o'ting. Charchadingizmi? Biroz. Yaxshi. Ishda hammasi joyidami? Deyarli hech gap yo'q. Ha, Yana bir talonchilik haqidagi bashorating tasdiqlandi. Daromadmi? Ha, pul almashtiruvchini otib tashlab sumkani olib ketishgan. O'tiraymi? Xushsiz, tez yordam mashinasi olib ketdi. Men bilan bog'lana olmaganingni ayt. Men hozir telefonni o'chirib qo'yaman va ertaga yetib boraman. Boshliq seni topishni buyurdi. Ikkinchi liniyadan qildi. Hozir yetib boraman. Ha, boshliq. Jinoyat haqida eshitdingmi? Tezda yetib kel. Ketyapman. Mayli, men boray. Jakiyani do'stini o'ldirishgan. Hamdardlik bildiraman. Salom.
2 soat oldin ko'rishgan edik. Pullarni o'zing bilan olib yurma degandim unga. Qancha o'g'irlangan? Pullar o'zida bo'lgan. Menimcha ular bo'sh sumkani olishgan. Kameralar ularni payqab qolishdi, ammo natijasiz. Aftidan hammasini aytib ber. Guvohlar bormi? Soqchi ko'rib raqamlarni eslab qolgan, ammo ular bu yerniki emas. Bir kunda 2 ta o'g'irlik. Tinch o'tirish olmayapti. Jake yo'lga chiqish kerak. U pul bilan kelishini qayerdan bilishganini aniqlang. Hamma kameralarni ko'rib chiqing. Ehtimol kimdir uni kuzatib yurgandir. Ular bu yerga oldindan yetib kelishgan. Unda mahalliy kameralarni ko'rib chiq. Va barcha o'tirib chiqqanlarni qaytadan tekshiring. Nimadir toparmiz. O'yinchoq, qurollar nima bo'ldi? Hozircha jimjitlik. Marat qayerda? Shu yerdaman. Tele bilan oxirigacha shu yerda qolaver, xo'pmi? Oltinbekni ko'rgani kasalxonaga boraman. Keyin sizga qo'shilib olaman. Mayli. Omad. Xayr. Qurbonlar bo'lmasligiga kelishib olgandik. Nimanidir o'tkazib yubordimmi? Siz umuman boshingiz bilan o'ylaysizmi? Hey! Ayol kishidek vahima qilmasang-chi. Haqman deb o'ylaysanmi? Bu tasodifan sodir bo'ldi. Men ham qurbonlarni xohlamayman. Oqil, tinchlan. Gapirganing befoyda. Agar qo'lga tushsak, sen xato uchun o'tirmaysan. Men esa o'sha yerda edim, tushunarlimi? Ey, qutulib qolmoqchimisan? Rulda o'tirib pul topaman deb o'ylaganmiding? Biror ishga kirishdingmi? Uni oxirigacha olib bor. Bu yerga kel. Qani. Ertalab qurolga boramiz. Tayyor turinglar. Alo. Qayerdasiz? Qayerda bo'lishim mumkin? Ma'lumot ishonchli deganding-ku. Sumka bo'shada yoki notebook uchun odam o'ldirdimmi? Ey, kalta fahim. Pul kam zulida bo'lgan. Muomalangni to'g'irla. Men senga yosh bola emasman. Pul cho'ntagida ekanligini men qayerdan bilay? Nega vahimaga tushding, a? Ularni olishing kerak edi. Men otishni xohlamagandim. Shunday bo'lib qoldi. Yaxshi. Siz hamma narsani ko'rsatmalarga muvofiq qildingizmi? Biz hozir kameralarni tekshiryapmiz. Agar ikkingiz ko'rdim qolgan bo'lsangiz, biz juda ham ehtiyotkor edik. Javob beraman. U tirikmi? u kasalxonada. Ahvoli og'ir. U meni ko'rdi. Tilga kirsa gullab qo'yadi. Xavotir olma. Mashinani yashiring. Telefondan foydalanmang. Yeri tagiga kirib ketishingiz kerak. Men o'zim siz bilan bog'lanaman. Ertaga bir joyga boryapmiz. Keyin aytib beraman. Yana nima gap? Ey Nurik. Sen nima mustaqil ravishda harakat qilishga qaror qildingmi? Ko'rsatmalar olmaguningizcha jim o'tiring. Ko'rsatmalaringni politsiyachilaringga berasan. Biz hayotimizni xavfga qo'yapmiz. Agar ertaga sizlarni tutib olishsa, hammamiz qamalib ketamiz. Shuni tushunyapsanmi? Yoki senikilar sotishmasligi ishonching komilmi? Ha? Jake, gaplashmoqchi bo'lsang kel. Yetib boraman. Hoy. Uyg'onlaring. Kel. Nima gap? O'sha avtomatlarni topdim deb o'ylayman. O'xshaydi. Ertaga yo'q, borib ko'rish kerak.
Bizniki degan umiddaman. Ehtimol. Lekin tekshirish kerak. Maratni o'zing bilan olib ol. Tushundim. Yasha var. Nurik, meni tushun. Men barchangiz uchun javobgarman. Rejaga sodiq qolish juda muhim. Hammasini tushunaman. Lekin sen men bilan to'g'ri muomala qil, xo'pmi? Yosh bola emasman. Menda ham hurmat bor. Shunday ekan, kel muloyimroq bo'lamiz. Hey, Nurik, qamoqxona tamoylarini unutsang-chi. Bo'lmaydi, yaramaydi, yaraydi. Biz erkinlikdamiz. Bu yerda hamma narsa boshqacha. Yaxshi. Meni noto'g'ri tushunma. Men ham asabiylashyapman. Tinchib ketguncha ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ertalab biz qurollarga boramiz. Tinch joyda ko'rdik. Ehtiyotkorlik bilan olib, darhol jo'naymiz. Hey, sen bilan qurbonlar bo'lmasligi kelishib olgandik. Qurolni nima qilasan? Menga ham ortiqcha qurbonliklarning keragi yo'q. Bu bizni xavfsizligimiz uchun. Sen xato qilib bo'lding. Takror aytaman, bu tasodifan bo'ldi. Ha, mayli. Bo'lgancha bo'lar. Pullar qayerda? U yerda. Ketdik. Melya, sumkani olib kel. Yigitlar, tez orada biz katta ishga qo'l uramiz. Sizdan yaxshi tayyorgarlik. Bir boshdan gapir. Qisqasi, 2,5 million dollar. Pullarni Dubayga aeroport orqali yetkazishadi, faqat 2 ta qo'riqchi. Qanaqa odamlar? Sportchilar. Biri bokschi, ikkinchisi kurashchi. Ko'pi bilan ularda travmat bo'ladi. Bizga qo'shimcha ma'lumot kerak. Aniq manzil va qancha mashina, buni ishga yaqin aytib beraman. U yigit o'ldimi? O'ldi. Ko'zim oldida. Shu narsa yetmay turganda. Men xursandman deb o'ylayapsanmi? Yaxshi bolalar. Aql bilan ish tutamiz. Xato qilmaslik uchun. Xavotir olma. Nurik, ertangi ishni bekor qil. Hammani xavf ostiga qo'yasan. Hammasi tinch o'tadi. Bizga baribir qurol yaroq kerak. Xavotir olma, Jaki. Bekorga tavakkal qilish niyatim yo'q. O'zingiz kelishing. Faqat tutib olishsa hech kimni tanimaydi. Jaki, sen o'zingni tinchligini o'ylayapsan. Biz ham qamoqqa tushishni xohlamaymiz. Nurik, aslida men o'zimni o'ylamayman. Men umumiy ishimiz haqida qayg'uraman. Umuman olganda yigitlar, biror ish qilishdan oldin yaxshilab o'ylang. Mana, bu sizlarga barcha xarajatlar uchun. Qolganlari menda turadi. Shu yerda tursin. Yoki bizga ishonmayapsanmi? Bir balo bo'lmasin yana. Vasvasaga tushib qolmanglar. Menda turadi. Nima edi? Mendan hozir shubhalanyapsanmi? Yo'q. Bo'ldi unda. Men ketdim.
Keling turmush quramiz va bu yerdan ketamiz. Erkan, seni hozir ham olib keta olaman. Lekin men pul yig'ishni istayman. Yaxshi to'yga, oxir oqibat. Men to'yni xohlamayman. Turmush qurib chet elga ketamiz. Menga ishoning. U yerda ancha yaxshiroq yashaymiz. Men senga ishonaman. Haqiqatan ham ishonaman. Lekin bu menga yoqmasa-chi? Biz birga bo'lamiz. Asosiysi shu emasmi? Xo'sh. Nega jimsiz? Ishingiz o'ziga xosligi nimada? Menga tushuntiring. Buni tushuntirish qiyin. Axir bu yerda baxtli bo'la olmaymizmi? Aytchi. Yoki bu uchun albatta shtatlarga borish kerakmi? Agar turmush qursak, kecha-yu kunduz ishdasiz. Men bunaqa yashashni xohlamayman. Lekin men ishimni tark eta olmayman va seni yo'qotishni ham xohlamayman. Iltimos, tushungin, peshonamda oper bo'lish yozilgan. Yaxshi bilasiz. Dadam meni boshqasiga turmushga bermoqchi. Nima, shuni kutyapsizmi? Salta baribir birga bo'lamiz. Qachon? Agar ishdan ketmasangiz, sizga turmushga chiqmayman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Iltimos, meni tushuning. Biz yechim topamiz, va'da beraman. Hayotimni buzishni xohlamayman. Sen uchun hamma narsaga tayyorman. Chunki seni sevaman. Ishimni muhokama qilmaylik va hammasi yaxshi bo'ladi. Haqiqatan men uchun hamma narsaga tayyor bo'lsangiz, yaxshilab o'ylab ko'ring. Marat, qaror qilishingiz kerak. Bu men uchun muhim. Harakatlanamiz. Bu talonchilik. Nega turding? O'q-dorilarni qismlarga ajrating. Bizga tegma. Aytganimni qilib, jim tursangiz, tirik qolasiz. Iltimos, o'ldirmang. Iltimos, jim bo'ling. Xayrli kun. Xayrli kun. Siz xo'jayinmisiz? Ha, men. Jinoyat qidiruv bo'limi. Shu dushanba kuni soat 9 dan 12 gacha sizdan qurol olganlar haqida bilmoqchiman. Xo'sh, qanday qurol? Mana shu. Xo'sh, hozir aniqlaymiz. Mana bu yigit 2 ta M16 oldi. Qandaydir filmni suratga olish uchun deb aytdi. Juda soz. Xo'sh, odatda bizdan qurollarni mashg'ulot uchun olishadi. Keyin u yigit kelib, film uchun rekvizit so'radi. Qancha qurol olib ketildi? 7 ta sayga karabina bu yerda. Ular hamma narsani olib ketishdi. Ana u yerdan esa o'qlar olib ketishdi. Qancha? Bilmayman. Sanab ko'rish kerak. Yana nimadir bormi? Marat, baxtli ko'rinasan, xuddi uylangandek. Yaxshiroq. Ulardan birini topdik. Barakalla. Kim ekan? Bu yigit ulardan ijaraga olgan. Pasport bilaman. Tasavvur qil. Menimcha bu ishda hali yangi. Tajribali bunday ochilib qolmasdi. Xo'sh, nima qilamiz? Biz uni nazorat ostiga olamiz. Uni kun tartibini o'rganamiz. Sudlanganmi yo'qmi tekshiring. Sheriklarini toping. Qisqasi, har doimgidek. Ha, aytgancha. Hech kimga aytmay turing. Boshliqqa ham hisobot bermang. Balki o'xshamay qolar. Yaxshi, bu yerda nima? Talon-taroj qilishgan, bor qurollarni olib ketishgan. Biznikilarmi deyman. Yana ishkal chiqarmasidan oldin ularni qo'lga olish kerak. Bo'ldi, yigitlar, ishga kirishaylik. Bas qilsang-chi.
Senga nima bo'ldi? Men ketyapman. Uyga qaytishim kerak. Men o'lishimni ham bo'lib olinglar. Onam sog'lig'ida muammolarga duch kelgan. Seni shunchaki qo'yib yuborishmaydi. Nima qilishim kerak? Aqldan ozaman. Kechasi uxlamadim. Hamma narsani o'yladim. Kel, bunday qilamiz. Mana pul. Uyga biror narsa sotib ol. Hech kimga bildirmay ket. Boshqa yo'l yo'q. Ammo qo'lga tushsang, hammamizni topishadi. Meni hech kim ko'rmadi. Hech kim bilmaydi. Telefon yo'q. Meni kim ushlay oladi? Xullas, seni do'konga ketdi deyman. Rahmat. U qayoqqa ketdi? Do'konga. Qara. Mana bu oqil. Talonchilik uchun qamalgan. Melis, uning sherigi. Ular deyarli bir vaqtning o'zida shartli ravishda ozod qilingan. Qayerda va qachon o'g'irlik qilingan? 4 yil oldin Tarazda. Tushunarli. Keyinchi? Bunisi Aftan. Qotillik uchun qamalgan. Melis bilan kameradosh edi. Bu ham shartli ravishda ozod qilingan. Bu haftan tekshirildimi? Tekshiryapmiz. Qisqasi, oqil bilan boshqalar ishlashsin. Sizlar qolganini topasiz. Xulosa. Balki bo'linib pistirma o'rnatarmiz. Marat, eshityapsanmi? Avval tashqaridagilar. Dalillarsiz ularni qanday hibsga olamiz? Ularni tezroq tutsak edi. Biz bularni ushlaymiz, keyin boshqalarga o'tamiz. Nafaqaga chiqquncha shu ahvol. Obyekt manzilga yetib keldi. Bir o'zi. Qolganlarning suratini yuboraman, balki uchrab qolar. Qabul qilindi. Ona, Va nihoyat kelding. yaxshimisiz? Qayerda bo'lding? Hech bo'lmasa ogohlantir edi. Ishlayotgandim. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Oyoqlarim doim og'riyapti. Uxlashga qo'yishmaydi. Charchadim. Ertaga kasalxonaga boramiz. Yaxshi. Endi esa yoting. Sizni ovqatlantiraman. So'ngra men ishga borib kelaman. Kelishdikmi? Oqil, ishing shoshilinch bo'lmasa, uyda qol. Onajon, agar uyda qolsam, bizni kim boqadi? Eshitaman. Nurik, yaxshimisan? Bo'ladi. Hammasi tinchmi? Tinch. Sizlardachi? Shov-shuv ko'tarib yordilaring. U yerda odamlar bor ekan. Nega do'konga kirdingiz? Ular aniqlab olishguncha biz allaqachon chet elda bo'lamiz. Xavotir olma, Jaki. Hey, Nurik. Sen juda katta tavakkal qilyapsan. Rejaga muvofiq harakat qil. Ha, hammasi yaxshi bo'ladi, Jaki. Yigitlarga ayt. Hech qayerga borishmasin.
Telefonni ishlatishmasin. Biz foydalanmaymiz. Faqat oqil bir soat oldin do'konga chiquvdi. Hali ham kelgani yo'q. La'nati Nurik. Nega indamading? Balki uni hibsga olishgandir. Uni kim ham hibsga olardi? Nima ahmoqmisan? Qanaqasiga kim hibsga oladi? Qisqasi, siz u yerda qola olmaysiz. Endi men sizga boshqa kulba topaman. Bunisini esa tozalash kerak. Tushundingmi? Hech qanday iz qolmasin, xo'pmi? Yarim soat yetadimi? Yetadi. sakkiz, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Voy yigitlar, narsalarni yig'amizda suramiz. Hoziroq. Xo'sh, Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? oqil hibsga olingan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu yerga politsiyachilar kelishi mumkin. Ketdik. U senga nima dedi? Do'konga ketyapman dedi. Nega sen menga hech narsa demading? Uni bu ishga olmaslik kerak edi, boshida aytgandim. Unga ishonaman. Oy mayli, yonini olmasangchi. U qayerda hozir? Qisqasi u kelmaydi. Onam kasal. Meni pulimda bo'lishaveringlar dedi va ketdi. Bu yerda nima qilib yuribsan? Nega vaqtida aytmading? Ha? Nurik, men unga ishonaman. U bizni sotmaydi. Men bunga aminman. Onasi kasal ekan, nega unda bu narsaga ko'ndi? Qurol omborini o'g'irlagandan keyin u qattiq vahimaga tusha boshladi. Juda ham yomon Melya. 2 yosh ahmoq. Aftan, mashinaga narsalarni yukla. Sen esa xlorni olda hamma narsani tozalab chiq. Bo'la qol. Marat, bo'linamiz. Sen manzillarni tekshirib ko'r, men esa ishga boraman. Ular haqida bilib kelaman. Mayli, ketdik. Salta bilan orangiz qanday? Har kuni bir xil. Turmush qursak, chet elga ketamiz deydi. Politsiyachiga tegishni istamasmikan? Men kecha-yu kunduz ishdaman, lekin u xohlamaydi. Qisqasi shunga o'xshash narsa. Unda unga ayt, keling turmush quramiz. Menga farmoyish berishadi va biz ketamiz. Yoki tug'adi, bolaga g'amxo'rlik qilish uchun esa 3 yillik tanaffus oladi. Tug'ish ta'tili deymi? Bu menga kerak emas. Shundoq ham uni shartlari meni juda g'azablantiradi. Unaqada o'zingga qara. Vaqt oliy hakam. Bo'pti, mayli, qo'ng'iroqlashamiz. Barcha guruhlar diqqatiga, obyekt harakatlana boshladi. Tashabbuschiga xabar bering. Birinchi kuzatuvchi obyektni ta'qib qilishni boshladi. Ikkinchi kuzatuvchi ehtiyotkorlik bilan ishlang. Qabul qilindi. Ikkinchi kuzatuvchi tashabbuskor yo'lda ko'rsatmalarni kutmoqda. Birinchi kuzatuvchi madad kuchi so'rayman. Ikkinchi kuzatuvchi uzoqroq yuring. Qabul qilindi. Barcha guruhlar diqqat.
eshitaman. Obyekt qurol do'koniga kelib, bu yerda nimanidir tekshiryapti. Endi kimgadir qo'ng'iroq qilmoqda. Juda qiziq. Eshit, uni raqamini olishni biror bir yo'li bormi? Harakat qilib ko'raman. Faqat ehtiyot bo'l. Uni boy berib qo'ymaylik. Ish bersa xabar beraman. Yaxshi, kutaman. Nargiza, bizga telefon raqami kerak. Harakat qilib ko'r. Mayli, urinib ko'raman. Yaxshi yigit, sizdan qo'ng'iroq qilsam bo'ladimi? Dadamni kutayotgandim, telefon o'chib qoldi. Albatta, mana oling. Voy, qoqindiq. Alo, dada. Bu men. Qayerdasiz? Men yaqinlashyapman. Tezroq keling, sovqatdan. Yaxshi. Rahmat. Arzimaydi. Raqami bor. SMS qilib jo'natdi. Barakalla. Bo'pti. Nurik, senga hozir manzil yuboraman. Kalitlar yashirilgan suratni ham. Bolalar jim o'tirishsin. Qo'shnilar ming'irlashyapti. Salom. Yaxshimisan? Yaxshi. Qayerdan? Ishdan. Ha, yangiliklar bormi? Qiynalmadingmi? Gapirma, to'ydirib yuborishdi-ku. Ishlar qanday ketyapti? Bir narsa bor. Mana bu raqam. Buni eshitib ko'rish kerak. Aha. Bugun ishimiz bo'yicha telefonlarni tinglash uchun bermoqchiman. Buni ham qo'sharmiz. Yaxshi ish bo'lardi. Bizga zudlik bilan kerak. Gap yo'q. Yaxshi, unda men ketdim. Choy ichmaysanmi? Boshqa safar borishim kerak. Mayli, unda omad, tezroq qo'lga ol. Sen shuni so'rarkansan. Yaxshi bor. Mayli, rahmat. Ma'lumot bor. Gapir. Fatyanova 23 ta, Aftan va Melis bor. Ular bilan yana bir baquvvatroq kishi bor ekan. Hech narsa qilma, shunchaki kuzat. Ha, yaxshi. Manzilini menga jo'nat. Hozir joylashuvni tashlayman. Qo'lingni ko'tar, politsiya. Qo'rqitib yubording-ku. Bu yerda nima qilyapsan? Ha, ba'zi shubhali kimsalar shu yerda yurishibdi. Yo'q. Ha? Qanaqa kimsalar? Oxirgi talonchilikdagilar. Cheka yo'lda. Ha, yo'q. Aha. Ularniki aniqmi? Ha. Nima qilyapsan? Jaka. Jaka, nima qilyapsan? Nurik, tezroq u yerdan ketinglar. Chaqqonroq, oyoqlarni qo'lga ol. Biznikilar borishmoqda.
chaqirayotgan abonent hozir javob bera olmaydi. Ko'tarmayapti. Qizim, rozi bo'la qol. U yaxshi inson, ota-onasi ham yaxshi. Ularning orasiga kirishimiz kerak. Xotin topib Amerikaga ucharkan. Seni o'zi bilan olib ketadi. Amerikada qoidalar shunaqa. Qanaqasiga rozi bo'laman? Uni hech qachon ko'rmagan bo'lsam. Otang bilan biz ham shunday turmush qurganmiz, baxtli yashayapmiz-ku. Biz senga faqat yaxshilik tilaymiz. Mayli oya, u bilan yana gaplashib ko'raman. Ishini tashlasa keyin unga yerga tegaman. Oh, ketmaydi qizim. Men bunaqalarni bilaman. Hatto qo'ng'iroqqa javob bermaydi. Gaplashishga vaqt yo'q. Oya, yana biroz o'ylab ko'ray. Kechga javobini aytaman. Qizim, bizni tushun. Senga faqat baxt tilaymiz. Baxtli bo'lsang, biz ham baxtiyormiz. Oxirgi so'z sendan. Ha, bilaman oyi. To'g'ri qaror qabul qil, tushundingmi? Menga tezroq qo'ng'iroq qiling. Gaplashib olishimiz kerak. Marat, ular qayerda? Marat. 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 Aza, zudlik bilan navbatchilikka qo'ng'iroq qil. Hammani oyoqqa turg'az. Maratni o'ldirishibdi. Marat, ukajon. Marat. Ko'zlaringni och, Marat. Ko'zingni och. Bu shunchaki hazildagi Marat. Marat. Men hammasini topaman. Senga va'da beraman. Marat. Sakin qayerdasizlar? Qurol do'koni oldida obyekt kafega kirdi. Tezda Go'badagi olib bor. Ruxsat berilmagan qila olmayman. Menga baribir uni hoziroq menga olib kel. Mayli, bajaramiz. Qayerda yuribsan? Ogohlantirgandim-ku. Yaramas. Xonaga olib kir. Kerak emas. Menga nima qilmoqchisiz? Ablah. Uni nega o'ldirganingni gapir. Nega o'ldirding? Bo'ldi, Chika. Bo'ldi. Yetarli. Sakin borishi mumkin. Qolganiga o'zimiz.
Hammasini borida gapirib ber. Meni asabimga tegma. Savolni takrorlayvermay. Agar yolg'on gapirayotganingni bilsam, kuning bitadi, bilib qo'y. Biz uni o'ldirmoqchi emasdik. Faqat sumkani olib darhol ketmoqchi edik. O'q bexosdan otildi. Bu haqda gapirmayapman. Hammasini boshidan ayt. Men ular bilan tasodifan uchrashdim. Bir do'stim yordam so'radi. Yengil bir ish taklif qildi. Dala hovliga bordik. U yerda Aftan bor edi va Nurlan va men bilan Melis. Biz uchrashdik. Birga tushlik qildik. O'sha kuni hech nima qilmadik. Birozdan keyin Nurlan telefonda gaplashdi va ertasi kuni ertalab ishga ketamiz dedi. Melis men haydovchi bo'lishimni, qolganini o'zlari qilishini aytdi. Ishlab topganimiz o'rtaga qo'yiladi. Pul katta edi, shuning uchun rozi bo'ldim. Qishloqdagi o'sha voqeani aytyapsanmi? Bilmayman. To'g'risi bilmayman. Boshqa joyda kutishim kerakligini aytishdi. Mashina yoqilgan joydami? Ha. Keyin nima bo'ldi? Keyin bizga qo'ng'iroq qilishdi. To'xtash joyida bir qop pulli odam bo'ladi deyishdi. Kim qildi? Jaki. O kim? Siznikilardan. U bizga ma'lumotlarni berib borardi. Jaki. Aha. Mana shumi? Ha, u. Keyin nima bo'ldi? Turargohdagi ish tugagandan so'ng dala hovliga jo'nadik. Kechqurun Jaki keldi. Aytdiki, bir haftadan keyin yirik ish kutib turibdi. Batafsilroq. Dubayga $2,5 million yuborishar ekan. Biz pulni olamiz va chet elga uchamiz. Chiptalarni oldindan sotib olish kerak edi. Kimni tanashingiz kerakligini bilasanmi? Yo'q. Ishga yaqin to'liq ma'lumot berishini aytdi. Qolganlar hozir qayerda? Dala hovlida edi. Manzili qanaqa? Manzilni bilmayman, lekin ko'rsatishim mumkin. Bo'ldi, tergovchiga ber, rasmiylashtirsin. Mayli, tushundim. Biz qolganlarni qidiramiz. Hech qanaqa aybim yo'q. Meni tushuning. Onam kasal. Qani tezroq. Seni tushundim. Xavotir olmang degandi. Menda hamma narsa nazorat ostida. Endi nima? Meni tinglamadi va mana natija. Hammasi mag'rurligingdan. Agar reja bo'yicha ketganimizda, kelishib olganimizdek, ishlar boshqacha bo'lardi. Meni allaqachon qidirishayotgan bo'lsa kerak. Avtoturargohdagi ishdan keyin hammasi chappasiga ketdi. U yerga bormasligimiz kerak edi. Ko'rpani o'zingga tortma. Keyinchi mas'uliyatni o'z zimmangga olishni o'rgan. Ha? Bilasanmi? Bularning hammasi nima sababdanligini? Aytchi. Seni bir tenga qimmat shotirlaringni deb boyaga qo'rqoq galvars kim olib keldi? Senmi? Sen qo'lidan hech vaqo kelmaydigan churvaqalarni terib olgansan. Shu sababli biz bu yerda o'tiramiz. Yana bir ish qilamiz va darhol suramiz. Qachon ishga kirishamiz?
Bugun qaysi kun? Chorshanba. Demak, shanba kuni boramiz. Ungacha hech kim hech qayerga chiqmaydi. Shundoq ham hammamizni kilimizni olishdi. Marat o'shanda sizni tasodifan payqab qolmadi. Demak, ularda allaqachon sizni yuzlaringiz bor. Jahlimni chiqarsangiz, peshonangizdan darcha ochib qo'yaman. Tushunarlimi? Menga farqi yo'q. Kim qancha vaqt qamoqda o'tirgan? Zo'r avtoritet bo'lganmisiz, qo'rqoqmi yoki oddiy odammi? Men uchun bir xilsiz. Shunday ekan, men aytgan barcha narsani bajarasiz. Qizishma, Jackie. Men yaxshi bo'lishini istagandim. Bilasanmi, Nurik? Sen ko'p gapira boshlading-da. Asabingga tegyapsan. Hozircha bu yo'lni tozalaydilar. Chaqarroq. Qani ketdik. Umuman boshliq biz oqil deganini tutdik. U aybiga iqror bo'ldi. Hamma narsani batafsil aytdi. Ularning to'da boshchisi bizni Jackie. Shuncha paytdan beri ularga ma'lumot berib yurgan ekan. O'zi qayerda? Hali ma'lum emas. Telefonlari o'chirilgan. Manzilni tekshirdingizmi? Foydasiz. Oxirgi talonchilikni qilishdi. Shundan keyin ular hammasi chet elga ketmoqchi edi. Hozir biz pul bilan ketmoqchi bo'lganlarni qidiryapmiz. Ularga pistirmon uyushtirib, dalillar bilan qo'lga olmoqchimiz. Baribir manzilni qarab ko'rish kerak. U yerga bo'limni yuboring. Rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tkazsin. Qidiruv ro'yxatiga qo'ying va qolganiga kuzatuv bo'limi ishlashiga ruxsat ber. Sen esa o'zing ishla. Biz dafn marosimiga tayyorgarlik ko'ramiz. Ming afsus. Shunday yigitlardan ayrilyapmiz. O'limdan keyin jasorat medali tayyorlanmoqda. Vazirning o'zi va butun xodimlar bo'ladi. Endi tekshiruvlar boshlanadi, jin ursin. Bosh og'riq boshlandi. Mayli boshliq, men bora qolay. Hali o'likxonaga ham kirib o'tishim kerak. Dafn marosimi 2 kundan keyin deyishyapti. Xabaringiz bor, uni ota-onasi Moskvada edi. Ular kelguniga qadar yigitlarga topshiriq beraman. Moliyaviy masalalarni hal qilishsin. Bo'pti, chiyka ishlay qol. Har qanday qaror haqida meni xabardor qil, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi boshliq. Aftan. Barcha bor qurollarni uyga olib kir. U pichoq jarohati natijasida vafot etgan. O'lim tez va og'riqsiz o'tgan. Hamdardlik bildiraman. Rahmat. Jasadni qayerga olib borishar ekan? Shaharga, qarindoshlarinikiga olib ketishadi. Buni ol. Qarindoshlarga ayt. Barcha xarajatlarni o'zimiz qoplaymiz. U yerga bir nechta yigitlarni yuboring. Ularga hamma narsada yordam bersin. Hammasini bajaraman. Silya, shu raqamni yozib qo'y. Maratning ota-onasi ertaga ertalab uchib kelishadi. Ularni kutib olish kerak. Yaxshi. Biz bu kunni juda uzoq kutgandik. To'g'ri tushuning. Sharoit shunday bo'lib qoldi. Aslida biz katta, chiroyli to'y qilmoqchi edik. Afsuski, o'g'lim zudlik bilan Amerikaga ketishi kerak. Tushunaman, sharoit. Saltanatim ham hammasini tushunadi. Asosiysi farzandlarimiz baxtli bo'lishsin. Siz rozimisiz? Xavotir olmang. O'g'limga ishonchim komil. U uni baxtli qiladi. Yaxshi. O'g'lim qizingizni baxtli qiladi.
Xudo xohlasa. Xo'sh, tayyorgarlikni boshlarmiz unda. Ayni vaqti deb o'ylayman. Marhamat. Rahmat. Qara, mana bu yigitlar pul bilan ketishlari kerak edi. Men ular bilan gaplashdim, hamma narsani tushuntirdim. Dastlab ular qo'rqishdi, lekin endi ular hamkorlik qilishga tayyor. Va umuman olganda, biz ularni topganimizdan xursand bo'lishdi. Biz bo'lmaganimizda ular jondan ham puldan ham ayrilib qoladi. To'ppa to'g'ri. Mayli, men boray, operatsiyani rejalashtirish kerak. Bo'pti. Omad. Aytgancha dafn marosimi qachon? Ertaga ertalab 10 da. Tushunarli. Hamdardlik bildiraman. Yaxshi yigit edi. O'zingni ehtiyot qil. Rahmat. Aloqada bo'laman. Xo'p. Ложь бывает сладкой, но стреляет правда. Только небо знает, что же будет завтра. А мы перестанем делать слой вересный. Лето не достанет, если ждали мы весны. Улетай, если так нужно, не мешай. Я буду трушным, понимай. То, что лежало на дне, не горит в огне, не горит и вовсе. Тут люди в разносе, искали жизни печаль. Кто-то о чем-то кричал, но я стараюсь как прежде найти ту нить, взять и забыть, больше сражаться, меньше курить. Это баллада в душе навека, я буду рядом, а ты нарекай. Оттепель тлела, развела мосты, подоспела ночь. Фразы ложились на вьюгу, дым и закон несет в себе тень идей, мыслей, пару груз людей, тайный вагон. На душе буря таилась, ее лелею, искренне ты нарекай. Плохая пора, не моя, не зачахни. Слома пролетая в тумане. Эй, троп из офиса, робко тут крыл незнаком. Я ушел, победил. Я служитель для мира, достойного голоса силы. Мой слог та беда закалила, что забрать все свое нам по силам. Из каждой грядки вылез детка, каждый второй был по соседству. Не слушали зов и пороги сердца, каждый второй поломал окрестности. Нам по силам взять все, что так лежит, ну, рвет по телу дрожь. Все, что от короны королей летали щепки беспардонных людей. Никого не беспокоится, что на бите. Я бы начал набить, но моя сила иудей заставит людей исправиться с кем нарекай. Yaxshimisiz? Charchadim. Aytgancha, men sizni Marat bilan tushimda ko'rdim. Sizlar tog'larda dam olayotgan edingiz. Men faqat tushimdagina qanday dam olayotganingizni ko'raman. Tez orada ta'tilga chiqamiz. Faqat sen va men. Qachon kelasiz? Biz ularning iziga tushdik. Endi hibsga olamiz. Keyin to'g'ri uyga qaytaman. Sizni juda sog'indim. Iltimos ta'tilga chiqing. Ertagayoq bu yerdan ketaylik. Men o'zimni yolg'iz his qilyapman. Yaxshi. Albatta olaman. Xo'p bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling. Men sizni kutaman. Xayr. O'shanda nega qurol do'koniga qaytdingiz? U yerdagi qiz yoqib qoldi. Tanishmoqchi edim. Uni birinchi marta ko'rishingizmi? Ha, birinchi marta.
Qisqasi reja bunday. Maxsus kuchlar askarlarni naqd pulli transport vositasiga joylashtiramiz. O'zimiz sizni mashinangizda yuramiz. Ularga kim ma'lumot beryapti? Keyinroq bilib olamiz. Hozir eng muhim ularni jinoyat ustida ushlab olish. Katta rahmat. Menga ham juda qiziq. Kim bizda axborotchiga aylangan ekan? Nazarimda, tranzit haqida faqat o'zimiznikilar bilishardi. Hayat, bizni rejamiz haqida hech kim bilmasligi kerak. Albatta. Yigitlar, hushyor bo'ling. Ehtiyot bo'lib ishlaymiz. Birinchi raqamli tayyorgarlik. Soat 9 da yo'lga chiqamiz. Qabul qilindi. Ular joyda. Ko'rolmayapman. Menimcha mashinada 3 kishi bor. Ortiqcha harakatlarsiz hozircha kutamiz. Qabul qilindi. Bu yerda nimadir borligi aniq. Jake, ularmi? Shoshma, biroz kechsin. Qimirlashmayapti. Hozircha o'z o'rnida. Endi kutamiz. Yigitlar, unutmang. Jake ham oper. Ular shunchaki paytini poylashyapti. Endi bo'linamiz. Maxsus kuchlar aeroport tomon boradi. Biz aylanib o'tishga harakat qilamiz. Tezroq, azam. Hali ham turishibdimi? Yo'q, siz tomonga qarab ketishdi. Yigitlar, to'g'riga haydang. Orqadan pana qilib turamiz. Hey, pistirmaga o'xshaydi bu. Orqaga qayt. Dala hovliga boramiz. Men nima degandim? Qurollarni tayyorlang. Sekinroq, ehtiyotkorlik bilan azam. Hamma joyini egallasin. Ular kelishyapti. Tayyorlaning. Aza biroz sekinlashtir. Sekinroq. Tezda mashinadan tushing. Tele joyimizni o'zgartiramiz, o'ngdan bor. Jake! Yetadi. Juda chuqurlashib ketding. Cheka, orqaga qaytish yo'q. Hammangiz ot tashlamasimdan oldin keting. Senga nima yetishmayapti? Chiq, odatdagidek gaplashib olamiz. Hech qachon. Yo men o'laman, yoki hammani o'ldiraman. Yaxshisi ketinglar. Maratni nega o'ldirdinglar? Axir o'zing uni tarbiyalaganding. Marat haqida gapirishga juda kech bo'ldi. Unda Azaga qara. Bu sening sheriging edi-ku. Cheka, rahim shafqatimni yo'qotishga urinma. Yo'qotadigan hech narsam yo'q.
Bilasanmi, Cheka? Men la'nat ishxonada qancha ishlab qo'yganman. Hech kim meni sa'y-harakatlarimni qadrlamadi. Ozgina maoshga kecha kunduz otda yelib yuguramiz. Senga pul taklif qilishganida ularni hech qachon olmagansan. Sen o'zingni avliyodek ko'rsatyapsan. Senga shu kerakmi? Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu hayotni munosib yashashga harakat qilish kerak. Tushunarlimi? Sen aybdorsan, Chika. Marat. Men so'zimda turdim. А может еще встретимся с тобой, и ты подаришь мне любовь, а на мои звезды мой покой. Я твой завоеватель, твой герой. Знаю, признаю, что сам не свой, а слезы текут рекой. Но разные пути, так больно в груди. Дотронуться бьет. Я где-то в поисках ответа, при этом перестал просто верить слепо. В холодных стенах удивляюсь редко. Вроде бы жена, без честности метка. Главное, чтоб внутри было тепло. Плавно погружаюсь до глубины, бро. Над городом смог, вопросов много. И выводы, доводы, столбы и проводы. Суровые будни, повторные круги. Уличные, двуличные, публичные люди. Друг твердит, почему такой невезучий. Я в ответ, ведь жизнь по-разному читаю. Выкрутимся, верю, сутки летят напролет. Откроются двери, нам тоже повезет. Брось вредные привычки, твори добро. Ответит каждый, каждому суждено. А может еще встретимся с тобой, и ты подаришь мне любовь, а на мои звезды мой покой. Я твой завоеватель, твой герой. Знаю, признаю, что сам не свой, а слезы Film Jumayev Marat Medirbekov xotirasiga bag'ishlanadi. Rejissyorlar Maqsad Jumayev, Azamat Ismailov. Prodyuser Azamat Ismailov. Постановка жанра Zair Ishaqov. Ssenariy muallifi Maqsad Jumayev. Kompozitor Azamat Takirbashov. А на мои звезды мой покой. Я твой завоеватель, твой герой. Знаю, признаю, что сам не свой, а слезы текут рекой. Но разные пути, так больно в груди. Дотронуться бьет рукой.